Tohir aka chog'i siz istaganaqa bo'ldi, xudo xohlasa aka. Xudo xohlasa. Kutganingizga yarasha zo'r modeldan qilib berdi. Aka, hamma yoqlar hozir ishlayapti, ishib ko'rib oldingiz. Chamadon model. Hamma shu справка lar muammo yo'q. Qachonki siz hozir erta yetsa, ertayoq bugun yozib beraman. Qachon nomer olaman deganingizda aka, man o'zim shaxsan o'zim unga shu yozib beraman. Aka, ma'qul keldi. Rozimisiz, aka? Aka, maza qilib yuring, aka, yuring, nasib qilsin. Qadrli kanal obunachilar, xudo xohlasa yana bir modelimiz akamizga sotdik. Dizelli model bo'ladi. Chamadon model yurishlariga akamiz minib ko'rdi, ishqiboz bo'ldilar. Tanklarga solishtirib bersizlar, bu modellarimiz yurishlar o'ta yumshoq, мягкий и keyin toza 150 куба bo'ladi. Motori ham, коробка si toza 150 куба bo'ladi. Xo'p, yana bu modellar наличие, sotuvda bor. Kimga zarur bo'lsa, aloqaga chiqib olasiz. Tablolar ham elektron tablo и старт стоп larda bo'ladi. Bemalol ko'rishlar. Kechki paytda o'zi bu faralar ham yorishi просто bomba. O'zi аварийка lari, дальний larni bitta yoritishda ko'rsatingda. Дальний lari ham, ближний lari ham bo'ladi, света, музыка bo'lib, juda ham zo'r yoritadi. Har doim pastdagi nomer aloqaga chiqaverasizlar. Dizellilarimizdan juda ham chiroyli объем da chiroyli выбор larimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab kelishgan holda доставка lar qilib beramiz.